ozod nazar mikrofon oldi sarvar usmon bugun fransiyadan siyosatshunos kamoliddin rabbimov kamoliddin assalomu alaykum assalomu alaykum dastlab suriya mavzui suriya buhroni mavzui juda katta mavzu lekin kecha bir uchta bayonot chiqdiki o'sha bayonotlarni e, muhokamasidan menimcha ko'p narsa e, tushunarli bo'lib qolsa kerak birinchi bayonot Mm -hmm. turkiya bosh vaziri ahmad dovud o'g'li yettinchi oktyabr kuni televideniya orqali chiqish qilar ekan rossiya havodan suriyada turib havodan bergan ellik yetti zarbasidan faqat ikkitasi islom davlati pozitsiyalariga tegdi dedi bu mm -hmm. birinchi bayonot ikkinchi bayonot aqsh rossiya bilan suriyada hamkorlik qilmoqchi emas bu haqda aqsh mudofaa vaziri eshton karter bayonot berdi va uchinchi bayonot rossiya mudofaa vaziri sergey shoygu kecha vladimir putin bilan uchrashuv chog'ida kaspiy dengizidan islom davlatiga zarba berilgani to'g'risida bayonot berdi demak to'rtta harbiy kemadan yigirma oltita raketa otilibdi va hammasi islom davlati terror guruhiga qarshi qaratilibdi va shoyguni raportiga qaraganda o'sha raketalar borib nishonga tekkan e, ah. mana shu bayonotlarni eshitgan oddiy tinglovchi gap nima haqda ketayotganligini ilg'ashi qiyin marhamat marhamat e, siz balki tushuntirib berarsiz e, bilasizmi meni nazarimda insoniyat tarixida birinchi marta ikkita katta bir kurash yoki ikkita katta ziddiyat parallel ya'ni kesishdi deyishimiz mumkin birinchisi bu islom sivilizatsiyasining ichidagi mashabiy ziddiyat va mazhabiy kurash ya'ni bu ikkita tomonning boshida ya'ni shealarning boshida eron turadi va sunniylarning boshida saudiya arabistoni va ularning ya'ni bu ittifoqchilar turadi bu birinchi kurash deyishimiz mumkin ikkinchisi global geosiyosiy kurash ya'ni bu g'arb amerika qo'shma shtatlari boshchiligidagi g'arb tomon tamam bo'lsa ikkinchisi xitoy va rossiya biz bilamizki mana yigirma birinchi asrdagi eng katta savol xitoy va xitoy va uzr gapingizni bo'ldim xitoy va rossiya der ekansiz umuman xitoy va rossiya bo'lsa kerak umumiy ma'noda aynan <smungkin> suriya masalasida menimcha xitoyni hech qanday hozir bir pozitsiyasi aniq bo'lmasa kerak yo'q bilasizmi bu yerda xitoyni pozitsiyasi juda ham yashiringan mana shunga kelayotgan edim dunyoda e, g'arbning nazoratidan tashqari bo'lgan faqatgina uchta davlatda o'sha energiya resurslari mavjud bu rossiya eron va venesuela qolgan o'n besh yigirmaga yaqin davlatlarda neft va gaz chiqadigan bo'lsa ularning hammasi yoki g'arbning to'g'ridan to'g'ri nazorati ostida yoki g'arb bilan iliq munosabatda bo'lgan davlatlar demak rossiya eron va ve venesuela mana shular nimadan tashqarida g'arbning nazoratidan tashqarida demak xitoy o'zining taraqqiyotini barqaror ta'minlashi uchun unga arzon va muqobil energiya resurslari kerak rossiya o'zining taraqqiyotini ta'minlash uchun erkin va qimmat bo'lgan o'sha neft narxlari kerak demak mana shu ikkita rossiya bilan xitoyning mana shu yaqin sharqdagi konfliktdan manfaatdorligi mana shunda demak agarki hozir demak yaqin sharqda suriyaning bashar asad rejimi yiqiladigan bo'lsa eron o'zining o'sha yerdagi konfiguratsiya butunlay buzilib ketadi chunki eron demokratik hokimiyat bo'ladigan bo'lsa hokimiyatda iroq keyin suriya va hizbulloh tashkiloti uchta davlat va bitta tashkilot endi agarki bashara asad yiqiladigan bo'lsa uh, ya'ni sunniy davlatlari eronni burchakka qisadigan bo'lsa va keyinchalik eronda siyosiy o'zgarish bo'ladigan bo'lsa xitoy muqobil va arzon bo'lgan neft va gaz resurslaridan butunlay mahrum bo'ladi va o'zini taraqqiyotini ta'minlash uchun faqatgina g'arbning nazoratidagi davlatga aylanib qoladi endi mashabiy kurash mana bu jiddiy narsa bu ancha uzoq muddat davom etadi bu yarim asr bir asrda tugaydi deb o'ylamayman lekin meni nazarimda konfliktning endi boshlanishi gap shundaki lokalizm davrida bu ikki mazhab faqatgina chegara nuqtalarida to'qnashdi bundan keyin ikkita mazhab ya'niki ahli sunna va shiyalar yagona standart haqida surishishni bahs qilishni boshlashadi ya'ni shiyalar payg'ambarimizga emas payg'ambarimizdan keyingi shaxs ko'proq aliga orientir olishadi ya'ni xalifa roziyallohu anhu aliga orientir olishadi lekin ahli sunna to'qson foiz musulmonlarning to'qson foizga yaqini yoki undan ko'prog'i yoki shu atrofdagisi bu ahli sunna va dunyoda kengayayotgan islomning hammasi ular shiyalar emas masalan g'arbda yevropada amerikada bular sunniylar mana shu ikkita hozir ittifoq paydo bo'ldi ya'niki saudiya arabistoni va uning Uh, masalan tashqi dunyodagi eng katta ittifoqchisi bu amerika qo'shma shtatlari lekin mana saudiya bilan turkiya o'rtasida ham ziddiyatlar o'ta kuchli lekin bularning pozitsiyasi bir xil ya'ni o'sha eronga va suriyaga nisbatan chunki qisqa muddatli geosiyosiy ziddiyatdan ko'ra uzoq muddatli uzoq ancha vaqt saqlanib qoladigan o'zlik o'sha mashabiy o'zlik bugungi kunda ustunligini ko'rsatyapti kamoliddin kamoliddin yeah. siz aytayotgan gaplar juda muhim lekin -huh. siz masalaga uh o'ta fundamental yondashyapsiz bo'hronni butun tamalini tushuntirishga harakat qilyapsiz men tushunmoqchi bo'lgan va tinglovchim tushunishni istayotgan narsa rossiyani pozitsiyasini tushunish hmm. nima uchun masalan aytaylik ahmad davud o'g'li aytgan gapni masalan o'sha ellik şey, yettita zarbadan faqat ikkitasi islom davlati pozitsiyalariga tegdi degan gapni rossiyani o'zini tahlilchilari ham tan olyapti shuni gapiryapti va ayni paytda ayni paytda shoygu yigirma oltita raketani hammasini islom davlatiga qarshi otdik deyapti qayerda rost <messimus> n ahmad davud o'g'liga ishonmaslikka asosimiz yo'q bilasizmi xuddi shunday ya'ni rossiyaning strategik maqsadi islomiy davlatni yo'qotish emas asad rejimini saqlab qolish bu o'rtada katta farq bor demak e, hozir islomiy davlatni yo'qotish asosiy maqsad bo'lganda hujumlar hurujlar asosan iroq hududiga ge bo'lishi kerak edi islomiy davlat nima kecha mana bahs bo'ldi ozodlikda islomiy davlat bu jip mashinasi va shaxslar u hudud emas uning nazoratidagi administrativ ma'lum, bur, e, bar. Bar, malum bur, arısı, bir nimalar bor hududlar bor ma'lum bir binolar bor lekin islomiy davlatning jangarisi bugun bu yerda bo'lsa ertaga yoki bir soatdan keyin ikki yuz uch yuz kilometr boshqa joyda ular juda ham moбильniy va ularni joyini aniqlash uni bombardimon qilish mumkin emas aholi punktining ichida ya'ni islomiy davlatni yo'qotish bu o'ta murakkab bo'lgan partizanlik urushini taqozo qiladi va rossiya bugungi kunda unga borish niyati yo'q demak putinning oldiga qo'yayotgan strategik maqsadi bashar asad hokimiyatini saqlab qolish bashar asad hokimiyatiga asosiy rahna solayotgan kuchlar bu islomiy davlat emas o'sha jabhatul nusra yoki jayshul jayhu va shunga o'xshagan boshqa bir nimalar demak ahli sunna davlatlari islomiy davlatni o'sha islomiy davlat tashkilotini yomon ko'radi o'ziga bir nima deydi tahdid deb biladi lekin bashar asad hokimiyatini yiqilishini manfaatdorlik undan o'sha qo'rquvdan ko'ra ustun turadi va aytganimdek o'sha hozir mana eron ya'ni qiziq narsa bo'lyapti bu yerda shia ittifoqining boshiga umuman islom sivilizatsiyasiga aloqasi bo'lmagan yoki salbiy aloqasi bo'lgan rossiya o'sha boshiga chiqdi ya'ni dunyo shiyalarini himoya qilayotgan dunyo shialari koalitsiyasini rahbari mana o'sha mudofaa qilayotgan eng qudratli davlat bo'lib rossiya maydonga chiqdi bu juda ham qiziq bir e, tarixiy burilish deyishimiz mumkin yo'q endi o'zi umuman kreml suriyaga aralashar ekan bashar asadni himoyasi uchun aralashayotganini deyarli yashirmayapti yashirmayapti bas shunday ekan nima uchun aytaylik o'sha shoygu biz raketalarni bashar asadni muxoliflariga qarata de otdik demasdan islom davlatiga qarshi de otdik deyapti prezident tushundim demak shoyguning yoki kremlning asosiy maqsadi o'zini faoliyatini dunyoda shakllangan o'sha legitimlik qolipiga tiqish ya'ni o'sha qolipga solish ya'niki biz o'sha terroristik deyilgan yoki ekstremistik deyilgan shu paytgacha begunoh odamlarni qurbon qilgan islomiy davlat tashkiloti bilan kurashyapmiz şey deya o'zini legitimligini uh, bir qolipga solyapti yoki ya o'sha legitimlik ko'ylagini ki, kiyindirishga harakat qilyapti lekin asosiy maqsad aytilgandek butunlay u emas islomiy davlat aksincha ba'zi bir baholarga ko'ra hozir xursand bo'lib turibdi chunki islomiy davlat ayni paytda boshqa muqobil guruhlar o'rtasidagi ziddiyatlar ham mavjud edi islomiy davlat bu uh, partizanlik guruhi to'g'ri uni qo'lidagi hududlar bor lekin ular doim bu hududda o'tirmaydi agar hududda o'tiradigan bo'lsa ham havodan hujum qilinadigan bo'lsa birinchi o'rinda to'qson foiz begunoh fuqarolar ya'ni fuqaroviy shaxslar e, halok bo'ladi demak rossiyaning maqsadi o'sha e, xalqaro standartda o'rnatilgan bir o'yin qoidasi ba biz ekstremistlar va terroristlar bilan kurashyapmiz deya rejimni saqlab qolish tushunarli keling endi yaqin sharqdan markaziy osiyoga o'taylik e'tibor bergan bo'lsangiz keyingi kunlarda rossiya bu yo'nalishda ham o'z harakatlarini faollashtirdi mana kecha xabar chiqdi tojikistondagi ikki yuz birinchi bazaga o'sha havodan zarba beruvchi vertolyotlarni <laughs> olib bormoqchi <laughs> qanchaligi aniq emas lekin xabarga qaraganda anchagina katta kuch boradi <laughs> kecha rossiya mudofaa vazirligining delegatsiyasi toshkentga keldi abdulaziz komilov bilan uchrashdi bu harakatlar ortida nima yotibdi o'sha afg'oniston shimolidagi tolibonni kuchaygani xolosmi yoki boshqa bir masalalar ham bormi o'ylaymanki aynan boshqa masala yoki o'sha post sovet hududidagi geosiyosiy konfiguratsiya birinchi o'rinda chunki toliblarning faollashayotgani u qadar kremlni xavotirga solmaydi ukraina voqealaridan keyin ko'pchilik o'ylaganidiki ediki balki ma'lum bir muddatdan keyin g'arb bilan rossiyaning rossiya bilan tashqi dunyoning o'rtasidagi ziddiyat biroz sovishi yoki bir nima deydi e, barqarorlashishi mumkin degan bir xulosa berilgandi lekin mana rossiyaning suriyaga kirib borishi bilan konfrontatsiya yoki o'rtadagi to'qnashuv yangi darajaga chiqyapti demak e, mana rossiya kecha e, tojikistonda bo'ldi va tojikistonga vertolyotlar yuborilganligi yoki u yerga qo'shimcha harbiy kuchlar kiritilayotganligi to'g'risida ma'lumotlar kelyapti demak e, biz uchun xavotirli muammo shundaki bugun rossiya agressiv o'sha nima uh, deydi o'zining o'yin qoidasini agressiv davlatlarning na mustaqilligi na manfaatlari bilan bog'lamagan holda o'yin qoidasini o'rnatishga harakat qilyapti va bu yerdagi eng katta bosimlardan bittasi o'zbekistonga tushadi chunki o'zbekiston markaziy osiyoda shu paytgacha rossiya gesiyosatiga shubha bilan qaragan davlat va uh, demak mana bu shaxslar o'sha uh, mudofaa vaziri bo'lsin rossiyaning boshqa rasmiylari kelar ekan o'zbekistonga bu yerda faqatgina o'zbekistonga bosim kuchayadi deyishimiz mumkin albatta o'sha afg'oniston bahona qilinadi boshqa masalalar bahona qilinadi yoki bir ikkita ekstremislr lekin biz bilamizki afg'onistondagi vaziyat uh, toliblar ichki hududda partizanlik urushiga kuchli birinchidan ular hali hokimiyatga kelgani yo'q agar hokimiyatga kelganida ham ular tashqi dunyoga bostirib borish nima deydi nimasini ko'rmaganmiz tajribasini ko'rmaganmiz agar mobodo tashqi dunyoga aytaylik o'zbekistonga yoki turkmaniston tojikistonga bostirib boramiz deb bayonot berganida ham bu yoqqa kirib muvaffaqiyatga erishishi mumkin emas bu aqlga sig'maydi chunki toliblar hokimiyatga kelar ekan ular odatda hokimiyatini mustahkamlash va vaziyatni barqarorlashtirishdan manfaatdor bo'ladi demak markaziy osiyo birinchi o'rinda o'zbekiston kelajakda agarki toliblar hokimiyatga keladigan bo'lsa ular bilan diplomatik aloqa o'rnatish orqali o'zining va markaziy osiyodagi vaziyatni barqarorlashtirishni o'ylashga o'ylaymanki bu masalani o'ylab ko'rishga majbur bo'ladi ikki marta ishlatdingiz o'zbekistonga bosim bo'ladi deb o'sha bosim nimani nazarda tutyapsiz bunday bunday tutyapsizbunday demak rossiyaning geosiyosiy bosimini nazarda tutyapman chunki bugun e, rossiya post hududidagi mana ukrainani Gruz birinchi gruziyaga nima deydi o't ochdi deyishimiz mumkin ikki ming sakkizinchi yil keyin mana ukraina ya'ni hech kimni hayoliga kelmagan bir agressiv faoliyatlar olib boryapti va mana rossiyalik e, katta katta ekspertlar bor fedor lukanovmi boshqasimi rossiya g'arb bilan kurashuvda uzoq muddatli yo'lga chiqdi bu taktik norozilik emas bu e, nima deydi agressiv bo'lgan kuch ishlatishni nazarda tutadigan g'arbga qarama qarshi bo'lgan dunyoda qutb yaratish maqsadi va vazifasi demakki o'zbekiston mustaqilligiga rossiya tomonidan jiddiy xavf xatar kuchayib boradi xolos o'sha şey bosim o'sha şey, xavf xatarni ko'rinishi qanday şey, bo'lishi mumkin bilasizmi bu bir qancha tomonlardan bo'laveradi bu o'zbekistonning ichki ishlarida muammo yaratish va bu muammoga aralashuv orqali ar o'zbekiston uh, hokimiyatini o'zini uh, izmida yurdirish bu migratsiya immigratsiya orqali ta'sir qilish bu o'zbekiston markaziy osiyo kabi axborot hududida o'tiradi demak markaziy osiyo mustaqil bo'lgan effektiv axborot hududi yarata olmadi demak mana shu orqali vaziyatni chayqash o'zbekistonda hokimiyat almashinuv pallasida rossiya o'zining loyihalarini o'sha o'zbekiston hokimiyatiga majburan o'tkazishga bosimlar o'tkazish va hokazo ha ho'p endi keling yana bitta mavzu bugun qirg'izistondan bir xabar yetib keldi qora e, suvlik imom rashod qori kamolov to'g'risida eshitgan bo'lsangiz kerak shu e, joriy yilni qishini oxirlarida hibsga olingan edi besh yilga qamalibdi endi rashod qori kamolovni no, sudida bo'lganingiz yo'q tergov materiallari bilan tanishganingiz yo'q balki bu haqda so'rashim to'g'ri ham emasdir lekin lekini bor e, rashadqori kamolovni e, o'sha ma masjidda turli izdihomlarda qilgan chiqishlarini e, video yozuvlari bor internetda agar e, ko'rgan bo'lsangiz bu kishi to'g'risida qandaydir bir fikrga fikr shakllantirgan bo'lsangiz kerak o'zizda shundoqmi yo'qmi shunday e, agar shunday bo'lsa so'rayman agar shunday bo'lsa so'rayman demak e, rashad qori o'sha e, ekstremistlikda ayblanganda endi shu va besh yilga ozodlikdan mahrum qilinibdi nima deb o'ylaysiz mana e, shu hukm to'g'risida bilasizmi bu yerda ikkita jiddiy nuqta bor birinchi aytmoqchi bo'lgan narsam agarki rashad qori <laughs> yoki fransiyada yoki germaniyada yoki amerikada imomlik qilganida va xuddi shu qirg'izistonda aytgan gaplarini o'sh va jalolobodda aytgan gaplarini bu hududda aytilganida edi u odam umuman qamalmasdi va hattoki tergovga chaqirilmas edi ham gap shundaki dunyoda uh, demak so'z erkinligi va vijdon erkinligi bo'yicha ma'lum bir standartlar mavjud uh, birinchisi dunyoqarash va pozitsiyani baholash mana o'zbekistonda ham ekstremizm degan uh, jinoyat kodeksida de bandlar mavjud xuddi shunday qirg'izistonda ham lekin uning tarifi mavjud emas ekstremizm insonning shaxsning guruhning jamiyatni uh, ma'lum bir qismini dunyoqarashi bilan bog'liq bo'lgan holat lekin u amaliyot emas u hali faoliyatga ko'chgani yo'q agar u faoliyatga ko'chganida bu ekstremizm deyilmaydi ya'ni shuning uchunki g'arb qonunchiligida de ekstremizm degan ayblov va uning tarifi mavjud emas lekin terrorizm mavjud chunki u konkret bir joy portladi konkret bir joy yondi kimdir o'ldi kimdir jarohatlandi demak mana bu Iı, ekstremizm deyar ekan bu siyosiy ayblov odatda hokimiyatlar bizning postsovet hududimizda ayniqsa markaziy osiyoda hokimiyatlar o'zlarining mafkuraviy dushmanlarini ekstremizmda ayblaydi va shu orqali xavfsizlantiradi deyishimiz mumkin ikkinchisi mana shu pozitsiya mana rashad qori xalifalik to'g'risida ma'lum bir hadislarni gapirdi o'zining xutbalarida endi shu yerda savol paydo bo'ladi dunyoda shakllangan vijdon erkinligi yoki sud jarayonidagi o'sha uh, nima deydi vaziyatni aniqlash bo'yicha bu aytilayotgan pozitsiya imomning yoki shaxsning xususiy pozitsiyasimi yoki dinning pozitsiyasimi agarki dinning masalan men bitta shunday uh, uh, nima deydi kolliziya ziddiyatni bilaman bu o'zbekistonda bo'lgan edi uh, bir islomshunos marhum shayx uh, muhammad sodiq muhammad yusufni kitobidan bir pozitsiyani aytib u kishini tanqid qilgan ediki mana o'sha uh, fotiha surasining oxirgi oyati uh, mag'zub ya'ni g'azabga olinganlar deganda yahudiylar nazarda tutilgan deb kitobida yozyapti bu yahudiylarga nisbatan diskriminatsiya degan bir fikrni aytgan edi ana shunda savol paydo bo'ladi bu o'sha pozitsiya imomning xususiy pozitsiyasimi yoki dinning pozitsiyasimi agarki dinning pozitsiyasi bo'lib buni hamma aytadigan bo'lsa bu boshqa masalaga aylanadi a g'arbda umumiy pozitsiya qachon cheklanadi qachon chegaralanadi agarki o'sha umumiy diniy pozitsiya boshqalarning hayotiga xavfsizligiga to'g'ridan to'g'ri tajovuz qiladigan bo'lsa bu narsaga imkoniyat berilmaydi ya'ni bu yerda juda ham yuridik nozik nuqtalar bor lekin agarki bu pozitsiya xususiy ishlab chiqilgan bo'lsa ya'ni ijtihod orqali yoki o'zining muftiyligi movqeidan kelib chiqib yangi bir fatvo chiqaradigan bo'lsa <imitation> va bu islomiy <imitation> emas ko'proq xususiy pozitsiya bo'ladigan bo'lsa mana bu shaxsga nisbatan agar o'sha pozitsiya ekstremistik yoki terrorizmga chaqirish bo'lsa mana bunday holatda bu shaxslarni sudga berish yoki ozodlikdan mahrum qilish mumkin bo'ladi demakki agar demak asosiy xulosam rashod qori bu siyosiy vaziyat qurboni bu kishiga chiqarilgan hukm siyosiy hukm va din va vijdon erkinligi doirasida mutlaq adolatsiz hukm deyishimiz mumkin endi siz aytayotgan narsalardan kelib chiqib o'zbekistonda qamalgan minglab hizchia ham xuddi shunday baho berish mumkin ekanda e, xuddi shunday ya'ni qarangda mana hizbut tahrir o'zi aytadiki men hizbut tahrirni siyosiy qarashlariga umuman e, mutlaq qabul qila olmayman ya'ni ularni aytayotgan o'sha ayniqsa siyosiy mafkurasi men uchun nima deydi mutlaq qabul qilib bo'lmas e, juda ham primitiv deyishimiz ham mumkin lekin ularning islomiy ko'pgina nuqtalardagi pozitsiyasi aytadiki biz faqat tinchlik orqali da'vat qilamiz deydi aynan islomiy nuqtai nazardan ham ularga katta katta ulamolar o'zining ishonchsizligini yoki salbiy munosabatini bildirgan lekin dunyoviy qonunchilikning ma'lum bir talablari bo'ladi dunyoviy davlatda davlatda hukumatda diniy pozitsiya bo'lishi mumkin emas chunki dunyoviy davlatning bu sohada tajribasi bo'lishi mumkin emas oxirat xavfsizligi qanday bo'ladi qaysi fihiy masala to'g'ri yoki noto'g'ri qaysi mazhab to'g'ri yoki noto'g'ri hattoki din yaratishi inson mumkinmi mu ya yoki yo'qmi deganda bu yerda bitta standart bo'lishi diniy da dunyoviy davlatda huquqiy davlatda mumkin emas g'irt demokratik huquqiy davlatning asosiy vazifasi dunyoviy pozitsiyadan turib bir tomondan diniy guruhlar diniy jamoalar o'rtasidagi munosabatni tinch osoyishta kechishini ta'minlash ikkinchi tomondan diniy va boshqa dinlar yoki ateistik qatlamlar o'rtasidagi munosabatni huquqiy tinch nuqtai nazardan kafolatlash agarki kimdir o'ziga o'sha o'sha guruhlar ichida yoki jamiyatning boshqa qatlamiga xuruj qiladigan bo'lsa jinoiy himoya qilish ya'ni o'sha xuruj qilayotgan bosim qilayotgan yoki o'sha tajovuz qilayotgan shaxslar guruhlarni uh, jinoiy jazoga tortish orqali boshqalarni himoya qilish uh, lekin o'zbekistonda hizbit tahrirga nisbatan mutlaq uh, uh, nima deydi o'sha hukmlar mutlaq siyosiy albatta siyosiy mana demokratik davlatlar bor germaniyada masalan hizbit tahrir ro'yxatdan o'tgan mana shtab kvartirasi buyuk britaniyada joylashgan malayziya indoneziyada legal faoliyat ko'rsatadi turkiyada yarim legal yoki dunyoni judayam ko'pgina musulmon davlatlarida yarim legal faoliyat ko'rsatadi ya'ni hamma biladi kim hizbudtahir hamma biladi uni shtab kvartirasi qayerda mutlaq ko'pchilik ularga qo'llab quvvatlamaydi ergashmaydi lekin ular erkin ya'ni ularni gapirish varaqasini tarqatish namoyishini namoyishini o'tkazish imkoniyati mavjud lekin o'zbekiston kabi o'ta mutaassib bo'lgan davlatlarda bunday imkoniyat mavjud emas tamom fransiyadan siyosatshunos kamoliddin rabimov edi rahmat kamolidin rahmat